Assalomu alaykum. Sport mashqlari insonning jismoniy kamolatini ta'minlash va sog'lom hayot tarzini shakllantirish bilan birga uning ishchanlik qobiliyati va jismoniy sifatlarini rivojlantirishga xizmat qiladi. Biz ham sizga sihat-salomatlik tilagan holda 20 daqiqalik sport mashqlari faoliyati davomida muvaffaqiyat qozonib kelayotgan harbiy sportchilarimizning yutuqlari, g'alabalari, umuman armiya sporti yulduzlari haqida hikoya qilamiz. Qani boshladik? Sog'lig'iga befarq bo'lmagan har qanday inson sport bilan shug'ullanishni kanda qilmaydi. Ko'rsatuvimizning navbatdagi lavhasi barchaga birdek manzur bo'lishi aniq. Ya'ni mazkur lavha Mudofaa vazirligi tashabbusi bilan sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida hamda qurolli kuchlarimizning tashkil etilganligining 30 yilligi va Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlab kuch tuzilmalari, harbiy xizmatchilari va aholi o'rtasida men g'olib shiori ostida o'tkazilgan yugurish marafoniga bag'ishlanadi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 30 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan men g'olib ommaviy yugurish marafoniga tayyormiz va sizlar ham ayni damda bunda shu savolni beraman. Tayyormisiz? Barcha sportchilarga omad tilayman. Bayramona kayfiyatda boshlangan marafon Xalqlar do'stligi saroyi maydonidan start oldi va Furqat, Beshyog'och, Amir Temur shoh ko'chasi, Amir Temur haykali aylanma yo'li bo'ylab jami 500 nafarga yaqin ishtirokchilar 10 kilometr masofani bosib o'tishlari kerak bo'ldi. Ta'kidlash kerakki, marafonda harbiy xizmatchilar tomonidan aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzi targ'iboti o'tkazilib, yoshlarga o'rnak sifatida namoyish etildi. Nizomga ko'ra, har bir jamoadan 30 nafardan ishtirokchi, ulardan 3 tasi professional sportchi, 3 nafari esa ayollardan iborat bo'lishi lozim. Buni qarangki, ikkinchi bo'lib ham Mudofaa vazirligi sportchisi kichik serjant Yevgeniy Fedeyev marra chizig'ini bosib o'tgani bizni quvontirdi. Bu qalabani kutgandim, chunki mashg'ulotda juda ko'p mashg'ulotlarni bosib boshimdan kechirib, shu tayyorlanib, mana bugun faqat birinchi o'yin olish nasib qildi. 10 kilometrlik masofa. Поздравляю вас. Ваше впечатление. Ajoyib natijalarni. Я знаю, вам стали. Впечатление отличное. Погода классная. Занимайтесь, держите. Ведите правильный здоровый образ жизни. Harbiy xizmatchilar bilan yugurgandachi, sizda qanaqadir cho'chish bo'lmaydimi? Ha, cho'chish bo'lmaydi, motivatsiya bo'ladi, bu kuchlida. Odatda boshqa marafonlarda yugurganimizda endi masalan, birinchi 10 taning ichida bo'lamiz-da endi. Masalan, 100 ta odam qatnashsa, 10 taning ichida bo'lamiz, 1000 ta odam bo'lsa, 100 taning ichida. Bu yerda mana qurolli kuchlar bilan birga yugurganimizda yarmiga ham kirmaymiz, oldiga o'tib ketishadi hammasi. Juda tez yugurishadi. Endi haqiqatan jismoniy tarbiyalisi kuchli bularni tayyorgarligi. Shuningdek, mazkur marafonda ko'plab taniqli insonlar va turli soha vakillari o'z jismoniy tayyorgarliklarini sinovdan o'tkazishdi. Assalomu alaykum. Men polkovnik Paganso, Koreya Respublikasining harbiy atasasi bo'laman. Men mamlakatingizda shunday sport tadbirida bevosita ishtirok etayotganimdan juda xursandman. Bunday musobaqalarni harbiy sportchilarga yaratilayotgan imkoniyatlardan biri deb bilaman. Barcha bellashuv ishtirokchilariga omad tilayman. Men Xalet. Я рада, что нахожусь в Ташкенте, что у меня есть возможность здесь побывать. У нас очень хорошее сотрудничество, люди доброжелательные, граждане Узбекистана гостеприимные.
слов нету. Мурат, а какие четырьлерды боласку? Четырьлерды марафонларда катнашасыз ма? Шынақы югуршлер? Четырьлерды марафонны ям катнашама. Кайсы юртки борсе, шутки югурш органге, югурганинде у юртны башка козынан көрсан дегенде. Машинады юргандизді башка козынан қаристы. Югур юргандизді көрмаген нәрсадеге көзі сүкшеді. Хатта өзіздің Өзбекистан өзіян башқаттан кәшіп қалаварды югурганымды. Мудафа басырлыгидан Марчона Аркузинева. Азизлер, birinchi o'rinni umumjamoa hisobida mudofaa vazirligi jamoasi egalladi. Bugün marafon bunchalik shiddatli bo'ladi deb o'ylamagandim. Ham qiziqarli bo'ldi. Menga juda ham katta taassurotlar qoldirdi bu marafon. Bu musobaqa albatta yoshlar vatanparvarlik ruhida tayyorlashga katta imkon beradi. Biz ham mudofa vazirlik terma jamoamiz juda ham yaxshi ishtirok etdi. Biz bu musobaqaga bir yarim oydan beri tayyorgarlik ko'ramiz. Ustozlarimiz qo'ldan kelgan barcha yugurish asoslarini o'rgatdi. 2021 yil boshidan bizga juda ham omadli yil boshlandi. Pokiston Islom Respublikasida 3-chi xalqaro Pokiston jamoa ruhi musobaqasida faxrli birinchi o'rinni oldi jamoamiz. Mart oyida 1 martdan 8 martgacha bo'lib o'tdi musobaqa va yil oxirida, yil yakunida yana o'sha Pokiston Islom Respublikasida ilg'or sportchi ko'p kurash musobaqasi, 5 kurash musobaqasi bo'lib o'tdi. Bunda ham Mudofaa vazirligi jamoasi mezbon jamoadan keyin faxrli 2 o'rinni egalladi va albatta ishonch bilan ayta olamanki, kelajakda bundan-da yuqori natijaga erishib Mudofaa vazirligini jahon arenasiga umum armiya o'yinlarida vatanimiz bayrog'ini yanada ko'klarga ko'tarishga va'da beraman. Shuningdek, marafon doirasida Qurolli Kuchlar Akademiyasi kursantlari sportning ayrim wrestling va dars otish bo'yicha nafaqat kuch, iroda va merganlik mahoratlarini sinovdan o'tkazishdi, balki yoshlar uchun ham mahorat darslarini ko'rsatib berishdi. Vatan himoyachilarining jangovar shayligiga moyil sport turlaridan biri qo'l jangi hisoblanadi. Poytaxtimizdagi O'zbekiston sport majmuasida Qurolli Kuchlar tarkibiga kiruvchi vazirlik va idoralarning harbiy xizmatchilari o'rtasida Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlab qo'l jangi musobaqasi tashkil etildi. Navbatdagi ko'rsatuvimizda harbiy sportchilarning murosasiz janglari haqida bilib olasiz. Mudofaa vazirligida Abdu Hakima Musobaqaning tantanali ochilish marosimida so'z olganlar so'nggi yillarda harbiy xizmatchilarning yanada jismoniy tayyorgarligini oshirish maqsadida ko'plab tanlov va musobaqalar o'tkazilmoqda. Qo'l jangi bo'yicha kuch tuzilmalari, harbiy xizmatchilarning bellashuvi ham ana shu maqsadga qaratilganligi bilan ahamiyatli ekani ta'kidlandi. Yunusobod sport majmuasida bo'lib o'tgan qo'l jangi bo'yicha Qurolli Kuchlari harbiy xizmatchilarining mart va jasur o'g'lonlardan tashkil topgan jamoalar g'oliblik uchun kurash olib bordilar. Musobaqaning saralash va yarim final janglarida murosasiz kechgan bahslar natijasiga ko'ra 9 ta vazn toifasida finalga chiqqan sportchilar nomi aniqlandi. Mashqlarda toblangan Mudofaa vazirligi jamoasi vakillari ham epchillik va chaqqonlik bilan raqiblarga munosib zarbalar berib, o'z hisoblariga tegishli ballar yozilishini ta'minlashdi. Ko'rib turibsiz, 100 dan oshiq sportchilar qatnashyapti. Xudo xolasa bu yerda yangi nomzodlar ham bor. Yangi nomzodlarni ham bizlar terma jamoamizga qabul qilib olamiz. Hozirgi kunda o'sha dunyo miqyosida ham harbiylarimiz yaxshi natijalarga erishib kelmoqda. Albatta bu har bitta sportchini yoki bo'lmasam xodimlarni davlat bayrog'ini ko'tarish bular uchun juda katta sharaf. Mudofaa vazirligidan Azamat Abdu Hakima. Shu o'rinda
Shunda ta'kidlash kerakki, mazkur musobaqa ota-bobolarimizdek o'zida mardlik va jasurlikni jamlagan o'g'lonlar uchun tom ma'noda mahorat va tajriba maktabini o'tadi. Aytish mumkinki, final janglari qizg'in va bahs-munozaralarga boy bo'ldi. Xalqimizda mardlar maydonda sinaladi degan maqol bor. Qo'l jangi bo'yicha kuch tuzilmalari harbiy xizmatchilari o'rtasida o'tkazilgan chempionatda ham ishtirokchilarning mahorati va tajribasi yana bir bor sinovdan o'tdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Juda qiziqarli hamda oqilona bo'ldi. Mudofa vazirligini sportchilar yaxshi tayyorgarlik ko'rgan sababli g'oliblikni qo'lga kiritdi. Mudofa komandasida tarkib o'zgargan, yangi sportchilar ko'ryapman va iqtidorli sportchilar, ko'pchilik o'zini mana shu jahon arenasida ko'rsatadi hali. Yakuniy natijalarga ko'ra, Prezident Davlat xavfsizlik xizmati jamoasi 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. 2-chi pog'onani esa Ichki ishlar vazirligi jamoasi egalladi. Mudofa vazirligi jamoasi esa chempionatning mutlaq g'olibi etib e'lon qilindi. Olg'a intilish uchun xotirangizni gina va qudratlar bilan to'ldirib tashlamang. Yo'qsa, ajoyib damlar uchun joy qolmaydi. Ushbu iqtiboslar mashhur sportchining hayotiy kundaligidagi bitiklar edi. Navbatdagi harbiy sportchining kundaligi sahifamizda siz mashaqqatli mashqlari, natijalari va yutuqlari bitilgan harbiy sportchilarning yorqin xotiralari bilan tanishasiz. Bizi Surxondaryo tomonlarda esiz tanigandan sport bilan shug'ullanamiz. Bizda kurash juda rivojlangan. Sport bilan shug'ullanish eng ma'qul yo'l. Boshqacha savol bering. Qiynalib ketyapman. Ularning hayoti va intilishlari haqida o'qiyotganingizda, siz ularning donoligini, bebaho tajribalari bilan o'rtoqlashganda, harbiy sportchilarimizning hammamizga o'xshagan oddiy inson bo'lganligini ko'proq tushunasiz. Aslida ular ham bizlar kabi qiyinchiliklarga va umidsizliklarga duch kelishgan, ammo qat'iyatli va kuchli irodali fe'l-atvori bilan yuqori cho'qqilarni zabt eta olishgan. Estoniya qachon o'rganib sportga mukammal darajada 14-15 yoshimdan beri shug'ullanib kelaman. Ko'pkar O'zbekiston chempioni bo'ldim, respublika turnirlarida g'olib bo'ldim, xalqaro turnirlarda sovrindor bo'ldim. Lekin mana qo'l jangi harbiylar o'rtasida rivojlangan uchun, armiya qo'l jangi va qo'l jangi rivojlangani uchun men qo'l jangi sport turiga kirishga qaror qildim. Tanishing, bugungi sahifamiz qahramonlari qo'l jangi bo'yicha o'z vazn toifasida ko'plab nufuzli musobaqalarda faxrli o'rinlarni egallagan xalqaro sport ustasi kichik serjant Azamat Abduhakimov, kontrakt bo'yicha harbiy xizmatchilar Husniddin Ruziyev va Mirzoir Muzaffarovlar. Ammo sahifamiz harbiy sportchining kundaligi bo'lganligi bois, biz qahramonlarimizning hayoti haqida emas, balki ularning kundaligi borasida so'z yuritamiz. Yo'q, hozir tutmayman. Bu safar qahramonlarimiz 3 nafarni tashkil etganligi bois, dastlab Mirzoir Muzaffarov bilan suhbatlashdik. Yo'q, kundalik haqida eshitmaganman. Hozir ayni paytda eshitdim. Endi eshitdim. Lekin qiziqyapsiz? Na, qiziqyapti. Siz gaplashdan keyin shu kundalikka qiziqishim ortdi. Endi bugundan bog'lasa boshlayman kundalik tutishga, yozib boraman. Husniddin Ruziyev. Jiddiy qiyofadagi bu sportchimiz o'zining kundalik sahifasidagi ona rivoyati orqali o'z erki, o'z g'ururi uchun kurashayotgan timsol sifatida qalbingizga kirib boradi. Qadim bir rivoyatni so'zlab beray men sizga. Onaning yolg'iz o'g'li oshiq ekan bir qizga. Qiz yigitga aytibdi, chindan sevmaysan meni, sevsin bol sug'uribdi. Yo'q,
Jon onun yuragi tilga kirib tushgan. Voy qattiq tushmadingmi bechora bolagina. Men bu onam aytib bergan rivoyatni kundaligimda muhrlaganman va kelajakda bizning davomchilarimizga buni yetkazish, ularga o'qitirish, vatanning muqaddasligini, ota-onaning qanchalik e'zozlash kerakligini o'qitirib hissamni qo'shmoqchiman. Rosti, birovga o'xshagan she'rlarimni berishdan cho'chiyman. She'rlar yaxshi bo'lsa-ku, albatta quvonchimning cheki bo'lmaydi. Ammo bundayroq bo'lsa, nima qilishimni bilmay qolaman, deydi yana bir qahramonimiz Azamat Abduhakimov. Bizlar botir yosh jangchi, sinovlarda chiniqqan, uchuvchimiz ham tankchi, mashqlarda g'olib chiqqan. Olg'a bos, bu bizning shior. Safda turamiz adil, tizilib turna qator qadam tashlaymiz dedi. Yoshligi yodlaganim uchun shuni qayta-qayta o'qiymanda, men uchun bu motivatsiya bo'ladi. Va yutqizgan paytlarimda hamma vatan himoyachisiman. Keyingi safar yutaman, bayrog'imizni ko'taraman deb o'zimga o'zim va'da berib, ishonch bilan harakat qilaman. Ha. Vatan unga o'zini oxirgacha baxsh etganlarni xush ko'radi. E'tibor beringa, ularning hech biri bir-birini takrorlamaydi. Faqatgina ularning qalbidagi mushtarak maqsad, ichki ziddiyatlar, orzular borinki, sportning insoniyatga ko'rsatadigan xizmati nuqtai nazaridan bir-biriga juda yaqin. Hayot bu baland pastliklardan iborat. Cho'qqilarga erishgan paytlar bo'ladi. Albatta men shu kunlarni ham kundalikka tushirib boraman. Sababi kelajakdagi yoshlarga, shogirdlarga, farzandlarimga bu qo'llama bo'lsin. Mana shu ichki kechinmalarni yurakdan his etgan aziz tomoshabin. Xulosa o'rnida mashhurlardan birining iqtibosini shu o'rinda keltirishni joiz deb bildik. Kishi haqida hukm chiqarishdan oldin loqal uning fikri, uning shashti, hech bo'lmaganda uning hayajoniga sherik bo'lishi kerak degan ekan. Ta'kidlash lozimki, burus orqali bajariladigan mashqlar ko'p bo'g'imli, o'rta daraja og'irlikdagi mashqlar hisoblanib, insonning ko'krak muskulini rivojlantirishga qaratilgan. Navbatdagi lavhamizda hamkasbim Olimjon Sodirjonov burus orqali insonning sog'lig'iga aynan foydali jihatlari haqida hikoya qiladi. Jismoniy mashqlar nafaqat tanani baquvvat qiladi, balki kayfiyatni, intizomni va miya faoliyatini ham yaxshilaydi. Bugun bursa shug'ullanish bo'yicha ko'plab foydali ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Suhbatdoshimiz Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurti jismoniy tarbiya va sport kafedrasi o'qituvchisi podpolkovnik Faxriddin aka Husanov. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Aka, burusda shug'ullanish o'zi biz uchun qanday foyda beradi? Birinchi shu haqda gaplashsak. Burusda shug'ullangan odamni tana mushaklari chiroyli shakllanadi va u uzoq muddat saqlanib qoladi tanada. Dastlab burusda shug'ullanmoqchi bo'lgan inson nimadan boshlash kerak? Eng asosiy narsa bu chigal yozdi mashqlarini bajarish va yuklama berishda bizada shunaqa osondan murakkabga, yengildan og'irga o'tiladi ketma-ketlikda. O'rtoq kursantlar, burusda bajariladigan murakkab mashqlarni qolaversa, har qanday mashqni bajarishdan oldin chigal yozdi mashqlari bor. Tana mushaklarini qizdirish, cho'zilish mashqlarini avvalga oshirish mumkin. Tirsak, yelka, bel mushaklari, oyoq mushaklari bevosita chigal yozdi mashqlarida qatnashadi. Qo'l kis mushaklari qizib, oldinda turgan yuklamaga tayyor holatga keladi. Qo'llar oxirigacha bukilish kerak. 1-2 soniya to'xtalish, dastlabki holatga qo'llar oxirigacha to'g'rilanish. Milliy armiyamizda sport haftaligi ana shunday ko'p qirrali va qiziqarli jarayonlarga, sport musobaqalariga boy bo'ldi. Unutmang, inson chempion bo'lib tug'ilmaydi. Chempionlikka erishish mumkin. Sog'lom turmush yo'lida o'z ustingizda ishlashni davom eting. Biz esa keyingi ko'rsatuvgacha siz bilan xayrlashamiz. Sog' va omon bo'ling.